Bismillah, alhamdulillah, assalatu wassalamu ala rasulullah. Savol: bir ayol eri Rossiyaga ketgan, 15 yildan beri dom daraksiz. U ayol esa endi boshqaga turmushga chiqib ketgan, shu joizmi debdilar. Endi avvalambor bunaqangi insonni mafhud deyiladi. Biz oldin ham ko'p javob berdik bu masalaga aslida. Ya'ni yo'qolgan inson. Yo'qolgan insonning mol dunyosi, xotini unaqa qilib taqsimlab yuborilmaydi, o'z boshimchalik qilib. Hozir xotinni ham taqsimlab yuborishda bu. Lekin xotin ham endi yo'q bo'libdi deb o'zicha yerga tegib ketmaydi. Shariatda mafqut, ya'ni yo'qolgan insonga e'lon beriladi birinchidan. Izlanadi. Mana bu kishi aytsaki, "Xo'p, izlandim, 15 yil topilmadi" desa, topilmagandan keyin shariatda uni qozi nikohini fasx qiladi. Ayol o'z boshimchalik qilibdagi yerga tegib ketmaydi. Bu zino bo'ladi. Qozi nikohini fasx qiladi. Nikohni fasx qilish degani nikohni qozi buzadi. Eri yo'qolibdi shu ayolda. Shuning uchun mana shu ayolni endi ersiz deb hukm qildik deydida, qozi shu hukmni qo'yadi. Keyin ana shundan boshlab ayol idda o'tiradi. Shundan keyin idda chiqadi. Idda chiqqandan keyin, ya'ni 3 hayz idda o'tib chiqqandan keyingina bu ayol boshqa eriga tegishligi halol bo'ladi. Bo'lmasa bunaqangi qilib hali u eri noaniq bo'la turib, yoki eridan hali nikohi buzilmasdan turib boshqaga turmushga chiqish degan gap mutlaqo bo'lmaydi. Vallohu alam.